assalomu alaykum qadrli tomoshabin iltimos video roliklarimiz keng talqalishi uchun layk like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang hoy odamlar endi nima qilaman qizim ko'zlarini yummayapti katta hovlida ovoz totib yig'layotgan mashhura xolaning yuziga kimdir suv sepdi o'zingizni bosing xolajon domla kelsin bir gapni aytishar qo'ni qo'shnilar xolani suyib ichkariga olib kirib ketishdi domla kelib mayitni ko'rdi yu u kimgadir ilhaq bo'lib o'lib yotibdi yaqinlaridan kimnidir ko'rmagan o'shani olib kelinglar dedi hamma yusufga biroz tikildi mohira qishloqning eng oldi qizlaridan sovchi taqamona bobar go'zal qizning yo'lini poylaganlar ko'p edi nima bo'ldiyu qo'shni qishloqdan ibrohim degan yigit unga sovchi qo'ydi ota onasi onasidakli zotli bo'lgan ibrohimga mohirani joyidan tinsin deya uzatib yuborishdi ammo oilaning tinchligi faqat ayolga bog'liq emas ekandi mohira erining suyukli xotiniga aylanishga ko'p bora harakat qilib ko'rdi ammo uni senga uylanaman bahs bog'laganday men bitta toychoq bilan egalik qilishni yutib oldim deyishlari jon jondan o'tib ketsa da hech kimga bildirmadi ota onasiga doim kelin bo'lib tushgan xonadonning maqtar o'zi ishlab topgan puliga narsalarni ko'rsatib bir gal qaynonam sovg'a qildi desa bir gal kuyovingizni hadyasi deya maqtanar edi oradan vaqt o'tib mohina ibrohimga qo'chqorday o'g'il tug'ib berdi ammo ko'chadan beri kelishni o'ylamaydigan qizlar bilan maishat qilib yiqqan terganini ko'chaga tashlab keladigan ibrohimning xo'rmacha qilig'i tobora ortib borar edi oxiri oilaga dars ketdi bir kuni qizining uyiga mehmonga borgan ota ona yigitning asl basharasi qanaqaligini qo'shnilaridan eshitgach mohirani uyiga olib ketishdi lekin ibrohimning tanish bilishlari ko'p ekan o'g'lini undan sud orqali tortib olishdi mohira bir necha kun bag'rini sovuqqa berib yotdi onasi unga giyohvandning bolasi nima bo'lar edi ko'nglingni sovitginda endi deya dalda berdi mohira asta sekin ko'nika boshladi qo'lida guldang hunari bo'lgani uchun ishga tushib ketdi oradan ikki yil o'tdi ibrohim garchi boshqa ayollarga uylangan bo'lsa da eski qilig'ini tashlamaganini eshitgan mohira o'g'lini diydorini ko'rish uchun qishloqqa bordi uning daragini eshitgan qaynona esa o'g'lini unga ko'rsatmadi zor zor yig'lagan mohira shalvirab uyga qaytdi kundan kunga so'lib borayotgan qizini ko'rgan mashhura xola uni orqa voratdan so'rab surishtirib yurgan ko'chaning boshida turadigan yaqindan xotini o'lib uch bolasi bilan qolib ketgan yusufga uzatishni reja qilib qo'yishdi bir kuni ishdan kelgan mohiraga gap boshishdi bolam ko'zim ochiqligida sening bir joning egasini bo'lishingni istayman yusufni taniysan bir maktabga o'qigansan bechoraning xotini kasal bo'lib uzoq vaqt yotganda ham o'zi oq yuvib oq taradi gard yuqtirmadi ammo allohning ishi ekan dard xotinni yengib qo'ydi olti oydan beri uch bolani onasinikiga hali opasinikiga tashlab yuribdi kecha bir gap eshitdim opasi halima gap bilan bo'lib yusufning kichkina qizini ko'zdan qochirgan ekan ariqqa tushib ketibdi sal bo'lmasa cho'kib ketay debdi bolam axir bula norasiyda bo'lsa uning uvolini kim tortadi yusufning onasi ham opasi ham bir emas bir necha marotaba og'iz soldi jujuqlarni ko'rgach zora yarang bitsa deyman endi buyog'i senga bog'liq qizim mohira bir kuni yomg'ir sharros qurayotgan paytda yusufni ko'chada ko'rib qoldi uchta bolani yetaklab loyga kechib onasinikiga ketayotgan ekan kichkina qizini ko'r ko'targan dadasining oyog'iga o'g'li ham osilib olgan edi shu topda uning onasi hissi uyg'onib ketdimi yo yusufga rahmi keldimi unga yaqinlashib qolgan ota bolalarga befarq qilib olmadi tinmay dadasining oyog'iga yopishayotgan bolani dars ko'tarib oldi oyi deya bolakay mohirani mahkam qushdi bu holni kutmagan yusufga qaradi ikki kundan beri isitmalaydi tinmay oyi deydi nima qilishni bilmayapman shundagina mohira bolaning otash bo'lib yonayotganini payqadi qani biznikiga kiraylik dabdurustdan uchta bola bilan kira kelgan qiziga tikilib qolgan mashhura xola biroz hayron bo'lib qoldi oyi joy tashlang bolaning isitmasi baland ona bola birpasda taxmondan ko'rpachalarni da bolani yotqizishga yordamlashdi hamon oila yotgan bolakay tinmay titrar edi oyi dori qutini olib keling ukol qilmasak bo'lmaydi mohira o'sha topdayoqdayoq onalikka kirishib bo'lgan edi yusuf esa deraza tagida uni kuzatib turar edi bolalar mohiraning atrofida parvona biri uning sochini tortsa birini ko'ylagini g'ijimlar edi buni ko'rgan mohiraning ko'ngli bo'shab ketdi mohiraning yusufga uzatilganiga ham ko'z bo'lmadi yusuf mehnatkash dili toza yigit edi mohiraga qiyin bo'lmadi ular birgalikda uch farzandni voyaga yetkaza boshlashdi oradan bir yil o'tmay ularning bolasi to'rtta bo'ldi mohira endi ibrohimnikga qolib ketgan o'g'ilchasini haqida ko'p o'ylamas xayr tashvishlari va quvonchlari bilan band edi bolalar ulg'aygach asta sekin to'y taraddusiga tushib qolishdi ularning oilasi yana quvonchga to'ldi ora sora birinchi o'g'l odil haqida o'ylar edi ikkinchi xotini bilan tuzukroq yashamagan ibrohim ichkilikka berilib ketgan edi odilni esa uni onasi uylantirib qo'ygan edi ona bola gohida uchrashib qolishar bir biriga to'ymay yana xayrlashar edi na nah, iloj taqdiriga shunday bitilgan ekanda mohira bir kuni yuragini qattiq sanchisidan uyg'onib ketdi biroz turib yurdi bemahalda hovlida tiqir tiqirni eshitgan o'g'li jalil yugurib chiqdi ha oyi nima gap o'zim shunchaki keyingi paytlarga o'qdan o'qdan takrorlanayotgan sanchishlar o'z ishini ko'rsatdi bir kuni hovlining o'rtasida mohira yiqilib qoldi o'g'illari jalil va komil tez yordamga qo'ng'iroq qilishdi kasalxonaga yetib kelgan yusuf gap nimada eyiligin shifokorlardan so'radi mikroinsult endi buyog'iga avaylaysizlar aks holda keyingi xuruj bunday kuchli bo'lishi mumkin xotiningizni ko'ngliga qarang unga asabiylashish mumkin emas gap nimaligini bilgan yusuf dahshatga tushdi axir nega shuncha yildan buyon nega aytmadi o'zi shifokor bo'lsa nega bildirmadi mohiraning rangi oqarib ko'zlarining tagi ko'kimtir tus olgan edi dadasi dedi u xasta ohangda jalil bilan komilni o'ylantiraylik bu yog'i unday dema xotin axir bu umr bo'lga ichishga qasam ichgandik aslo ko'nglingni bo'lma hali eh kelinlarni bir yo'lga solay deb qolasan o'zing ilohim ilohim kunlarga esan omon yetaylik ammo dard dardligini qildi bir kuni mohira tag'in bexushuy qildi bemor komaga tushib qolgan uni hamma ham yenga olmaydi hamma narsa bo'lishi mumkin dedi shifokor yusufga yusuf boshini ham g'am qilib tashqariga chiqdi eshik tagida ko'zlarini nigoram turgan farzandlarni quchib to'yib to'yib yig'ladi garchi olamdan bo'lsa da mohiraning ko'zlari hamon nim ochiq turgan edi yusuf zor qoqshab oxiri otil haqida o'yladi odilbekni odilbekni olib kelinglar dedi pichirlab qo'shni qishloqda mashina yuborildi zum etmay yetib kelgan odilbek eshikdan yig'lab kirganida barcha oyoqqa qaltdi uni darrov onasi qoshiga olib kirishdi odil o'zinin xifi tutolmas onamlagan sayin ichkarida yig' isig'i avj olar edi buni qarangki odil kelganch mohiraning ko'zilari yumildi aziz tomoshabinlarimiz video roliklarimiz kengroq tarqalishi uchun bir dona lak va подс bosib qo'yishlaringizni so'rab qolamiz avvaldan